oksidlanish qaytarilish ellik to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda ellik sakkizinchi test ruscha to'plamda demak noma'lum yodni kislotasi berilgan h yod o x plyus vodorod sulfidi natijada hosil bo'lyapti yod oltin gugurt va suv demak yodni oksidlanish darajasi noma'lum aytaylik plus y demak ikkita yod yod nolga o'tyapti yod nolga o'tyapti endi ikki ikkita yod bo'lgani uchun plyus irikni ikkiga ko'paytiraman ikki y hosil bo'ladi ikki yrikdan nolga o'tish uchun demak ikki y elektron kerak bo'ladi va vodorod sulfid minus ikkidan oltin yugurt demak oltin yugurt nolga o'tyapti ikkita elektron bilan endi ikkalasi qisqaradi bittasi 2 ga qisqarib 1 qoladi bu 2 ga qisqarib y qoladi Y buni yoniga qo'yiladi 1 buni yoniga qo'yiladi demak y qo'yaman vodorod sulfid yoniga Y qo'yaman demak oltin gurtni yoniga 1 qo'yaman yodni yoniga 2 qo'yaman. mak kislotani yoniga endi vodorodlar soni bu yerda ikki plyus demak 2y bo'ladi 2 plyus ikki 2 ga bo'ladigan bo'lsam ygrik plus bir qoladi igrik plyus bir demak koeffitsientlar ikki lus yigrkplyus irik demak 2y 3y plyus bir demak 4. 3y plyus to'rt bo'ladi bir plyus bir plyus ikki to'rt irk ygrik va y 3y. barobar 7y. 3y barobar ga. bu yerdan 4 bu yoqqa minus bo'lsa, y igrik barobar birga bar, demak 1 degani mana bu plyus bir degani yot. Yot plyus bir bo'lishi uchun x nechiga teng bo'lishi kerak x 1 ga teng bo'lishi kerak x 1 ga teng bo'lsa agar yod plyus bir bo'ladi buni yonida ham demak y 1 bo'lsa bitta bo'ladi demak bu ham bitta bo'ladi va suv ikkita bo'ladi plyus +1, ya'ni 1 ga teng degani de bu 2 degani demak ta vodorod 4 ta vodorod 2 ta işte kislorod 2 ta işte kislorod 2 ta yod 2 ta işte yod 1 ta bitta oltinugurt bitta oltinugurt reaksiya teng X ning qiymatini aniqlang demak X 1 ga teng a variant